Check. The grills in my mouth double as a freeze ball. Okay Faris, bu notebook'ingiz nima qilishni biladi? Unda yaxshilab obzor qilib bergan bo'lsa odamlar obzorlarga e'tiroz ko'rsatishyapti. Mana bu ko'zoynakka ahamiyat bermaysizlar, bu shunchaki sizlarning e'tiboringizni jalb qilish uchun. Wow. Laptop og'ir, lekin o'ylashimcha ichidagi kuch bu laptopni ko'tarib yurishga arziydi. Deyarli hamma gamerski laptoplarning dizayni o'xshash, lekin bu boshqacharoq. Ajralib turar ekan zamonaviy dizayn. Usti, ya'ni korpusi sun'iy alyumin qoplamali. Klaviaturani ko'rib, bosishdan o'zingizni to'xtata olmay qolasiz. Ha, ko'rinishi yaxshi. Yo'q, rostam, ko'rinishi yoqdi menga. O'zi tez ishlaydimi yoki tez ishlamaydimi tekshirib ko'rdingmi gameplay orqali? Mana buni to'zalab tursanglar bo'lmaydimi? Xususiyatlariga to'xtalishdan oldin AMD Ryzen 7000 seriyali protsessorlarni taqdim etganligi haqida aytib o'tmoqchiman. Endi AMD Ryzen 7 7840 HS 8 yadroli va 16 patokli protsessorga ega bo'lib, sizga eng kerakli joyda qotishlarsiz o'yin o'ynashingizni yoki ish bajarishingizni ta'minlaydi. Precision Boost bilan esa katta va og'ir o'yinlarni 5.1 GHz tezlikda o'ynash mumkin. Bundan tashqari Nvidia GeForce RTX 4060 grafik protsessoriga ega bo'lib, real va immersiv grafika uchun DLSS texnologiyalarini qo'llab-quvvatlaydi. Bu esa gamerlar va montajchilar uchun yetarli deb o'ylayman. 165 Hz yangilanish tezligi bilan 17.3 dyumli QHD display sizga grafikani uzluksiz va tiniqligini ta'minlaydi. Ana endi ichki xususiyatlariga kelsak. Ushbu laptopda 16 GB'lik DDR5 RAM tezkor xotira va 1 TB SSD mavjud. Menimcha bunga ortiqcha to'xtalib o'tish hojati yo'q, chunki hammamiz bu haqida tushunchaga egamiz. Agarda esingizdan chiqqan bo'lsa, mana bu videoni ko'rib eslab olishingiz mumkin. Chiqish kerak deb podkastda. Siz esa izohlarda yozib qoldiring. 16 GB RAM xotira o'yin o'ynashga va ishlarni bajarishga yetarlimi yoki yo'q? Portlarga to'xtaladigan bo'lsak, laptopda HDMI, USB Type-C porti, USB Thor va Gen 2 ni qo'llab-quvvatlaydigan eng yangi USB 3.2 standartiga ega port bor va hattoki bu laptopda microSD uchun slot mavjud. Ибо. Хм. Рендер секен шлот отдумди. Хм. Мамамды шилтип кур. Ростан ам тез иширкан. Мен эсе өзүм яктырган ойлорду тест кылып көрөмөн. Дум-дум-дум-дум-дум-дум-дум-дум геймплей. Testlarni ko'rdingiz, o'yinlarda ham o'zini qanaqa tushishini ko'rsatdi. Xo'sh, bu laptop haqida fikringiz qanday? Izohlarda yozib qoldiring. Qaytgancha, bu laptopning narxi qancha deb o'ylaysiz? O'z variantlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Men esa har bitta izohga javob berib chiqaman. Har bittasiga. Ana shunday gaplar texnoshpazlar. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Like bosing, obuna bo'ling. Ko'rishguncha, xayr. Backstage, lekin o'ylashimcha bu Deyarli hamma gamerski, ya'ni o'yinlar uchun chiqarilgan laptoplarning ziyod. Bitta можете, пожалуйста, посмотреть, нет ли пятен каких-то. Deyarli hamma gamerski laptop. Klaviaturani ko'rib, bosishdan o'zingizni to'xtay olmay qolargansiz. Bu yerda sadimam naq bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ldi. Da, bilaman. Yo'q, precision o'zi, o'g'ilishi precision. Precision. Real va immersiv. Real va immersiv. Rostdan ham tez ishlayotgan ekan. Sizga grafikani va uzluksiz
Uzluklus. Menimcha bunga ortiqcha to'xtalib o'tish hojatsiz. Desa bo'ladimi? Hojatsiz. Bo'lmaydi-da? Va bu laptopda hattoki micro SD uchun ham slot mavjud. Ana shunaqa gaplar aytyapman oshpazlar. Siz esa Nanozbek demoqchi edim. Nanozbek. Ladno. Ana shunaqa gaplar Nanozbek.